Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar, aziz obunachilar. Mana bugun yana bir quvonchli holat bizda Boydoda Habibullayev o'zi xirurglar. Ammo o'zlarining oyog'ida 2 oydan ziyod bo'lgan, oyoqlarida tromb paydo bo'lgan. Ammo lekin operatsiyaga ko'nmagan o'zi. O'zi xirurglar, lekin operatsiyaga ko'nmagan. Bizga ham davolanamiz deb maqsaddan murojaat qilgan. Ammo lekin kasalligi haqida tushuntirdik. O'sha tushuntirishlarga qaramasdan baribir ham shuni dori-darmon bilan davolash to'g'risida maslahat so'radi ko'p, lekin bitta gap aytdik dodaga, amaliyotga darrov rozi bo'ldi. Nimaga o'sha gapni gapirganimizdan keyin birdan rozi bo'ldingiz doda? To'g'ri, o'zim medik bo'lganligim uchun, ayniqsa kirurg bo'lganligim uchun buni oqibatini yaxshi tomonga yurmasligini tushunib yetdim anamda. Endi biz endi ishlab yurgan davrda ko'proq obliterushiy endarterit deb davolaganmiz. Bunda o'z o'tkir aylandagi tromb hosil bo'lishini to'g'risi men o'ylamagandim. Trombligini bilmagandingiz. Demak, men o'yladimki, shu ishyas bo'ldim shekilli tomir shamollab deb o'ylab, endi shu dori-darmon ko'rishni qadar olib yurdim, lekin natijasi juda deyarli yo'q darajada edi. Shunchalik mana yaxshi hozir. Oyog'im issiq, barmoqlar bemalol sezib, issiq yugurib qoldi oyoqlarga. Oldingi og'riqlar yo'qoldi. Ushlab turgan og'riqlar yo'qoldi. Ko'pchilik holatda bizlar patientlarga murojaat qilganimizda bu narsani tushuntirib bermoqchi bo'lganimizda ularning kasblarini so'raymizda. Misol uchun agar santexnik bo'ladigan bo'lsa, biz qon tomirni trubalarga o'xshatamiz. Ichida bekilib qolsa, uni tozalay olmasa qanday qilib almashtirish yoki obxodniy punkt qo'yishini o'rgatamiz. Doda xirurg bo'lgani uchun, umumiy jarroh bo'lgani uchun dodaga biz o'xshatishdi. O'tkir gangrenoz xolitsistit degan tashxisga o'xshatdik. Bu kasallikda shunaqaki, bu o'tkir gangrenoz xolitsistda operatsiyasiz boshqa yo'li yo'qligi, agarda o'z mutaxassis bo'lgandan keyin darrov tushunib yetadi. O'sha gapdan keyin u operatsiyalar ko'p qilgan, juda ko'p qilgan o'zlari va o'sha gapimizdan keyin sizni oyog'ingizda hozirki, hattoki mana shu o'tkir gangrenoz xolitsistga o'xshagan narsa deb tushuntirganimizga dodamiz voydada darrov operatsiyaga rozi bo'ldi. Xudoga shukr, mana kutgan natijani oldik. Katta rahmat. Chopqilab yurasiz. Ilmiy ishlaringizga ham Alloh omad yor bersin. Rahmat. Rahmat dedi. Ko'proq yurishingiz kerak endi.